shaxsi avtomashinasiga ega bo'lgan odamlar juda ko'p, biroq ularning hammasi ham yo'l harakati qoidalari, ular buzilganda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi ma'lumotga ega emas nazarimizda. Bularni bilgan haydovchilar kamdan-kam hollarda qoidabuzarlikka yo'l qo'yadi. Biroq navbatdagi lavhamizda so'z boradigan namanganlik shaxsni kamdan-kam qoidabuzarlikka yo'l qo'yadigan haydovchilar qatoriga kirita olmaymiz. Sababi u bir emas, ikki emas, naqd 76 marotaba qoidabuzarlikka yo'l qo'ygan. Namanganda tegishli organ vakillari ishtirokida o'tkazilgan tadbirlarda shu kabi qoidabuzar shaxslarga choralar ko'rildi. Kasalini yashirsang istimasi oshkor qiladi degan ajoyib bir hikmat naql bejizga aytilmagan. Bu qo'shtirnoq ichidagi kasallik ham vaqtingizga ham naqdingizga zarar keltiradi. Namanganda Damas haydovchisi naq 76 marotaba qoidabuzarlik sodir etgan va u aniqlanmaguniga qadar o'z vaqtida jarimalarni amalga oshirmagan. Bu holat majburiy ijro byurosi va yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi inspektorlari tomonidan qidiruvdagi avtomashinalar uchun o'tkazilgan tadbirda fosh etildi. Kuni kecha o'tkazilgan qo'shma tadbir davomida fuqaroga tegishli bo'lgan Damas avtomashinasi jarima maydoniga joylashtirish ta'minlandi. Sababi fuqaro 76 ta 30 million so'mdan ziyod bo'lgan jarimalarni o'z vaqtida to'lash choralarini ko'rmagan. Ushbu tadbir davomida fuqaro jarimalarni to'liq to'laganligi sababli avtotransport vositasi o'z qonuniy egasiga qaytarilib berildi. Ma'lum bo'lishicha haydovchi o'zi boshqaruvidagi mashinada asosan tezlikni belgilangan me'yordan oshirishi hamda yo'l chiziqlarini bosib harakatlanishi bilan bog'liq qoidabuzarliklarni sodir etgan. Majburiy ijro byurosi Namangan viloyat boshqarmasi tomonidan yo'l harakat qoidalarini buzgan shaxslarga nisbatan qo'llanilgan ma'muriy jarimalarni undirish bilan bog'liq bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan 2023 yilning noyabr-dekabr oylarida yo'l harakati xavfsizligi xodimlari bilan o'tkazilgan qo'shma reydlar, tadbirlar davomida huquqbuzarlarga tegishli bo'lgan 4000 dan ziyod avtotransport vositalari jarima maydoniga joylashtirilgan. Ushbu transport vositalarining 330 tasi qidiruvda bo'lgan avtotransport vositalaridir. Hozirda hamkor tashkilot va huquq tartibot idoralari xodimlari bilan nazorat reyd tadbirlari davom etmoqda. Umida Qushoqova, Zamon informatsion dastur uchun Namangandan.